Eng qizig'i bilsangiz, o'tgan safar sizni mazangiz bo'lmay такой quturib ketgandingiz. Asabim o'ynamagan. Har doim shunaqa qilishadi bor, har doim. Ну, bu safar unaqa bo'lmaydi degan umiddaman. Bu video qachon chiqadi? Chiqadi, chiqadi bolalar. Sabr qilib turinglar. Yaqindada. Yaqinlarda chiqadi. Nechta? Ha, shu yerdamasizlar. Masalan, pastdan qidiryapman-ku. Nima bo'lyapti? Ketyaptimi efir, ochdimi? Yo, borki, chatda o'qiyotdi. Nima bo'lyapti? Qachon chiqadi deyishdi. Aytdik, endi Qachon chiqishni aytdingizmi? Yo'q, yaqinda chiqadi. Men qayerdan bilaman men qachon chiqishini? Ey, стоп! Janjal qilib. Yaqinroq kelishadi. Eshitasan, eshitasan? Nima deyapti? Ish topinglar deyapti. Kitobni berdi. Ha, kitob. Ish topinglar deb eshitdim. Bitta xonaga yashirinishimiz kerak biz. Shoshma, shoshma. Kitob bu Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Bo'ldi, kirma, kirma. Bo'ldi, chiqdik. Chiqdik, bu kitob qo'ydik, bo'ldi, eshik yopib qo'ydik, bo'ldi, kirmaydi. Birinchidan chiqolmaydi. Sizlardan chiqquncha. Kitob qanaqa beraman, kel. Qani? Qani u? Bizda ko'rinmayapti. Hozir, hozir. Shoshma, shoshma. Bile, ko'rinma. Ko'rinma, bile! Hey! Oy, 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 bile, ko'rinma. Oy, oy, блядь. Ey! Kim? Oy, блядь. Oy, блядь. Oy, блядь. Man umrim davomidagi eng qo'rqqan videomdan bittasi bu. И Darknet ichida eng zo'ri mana shu. Xudo xohlasa, endi bu yog'ini Maqsudjon o'zi montaj qilib tezroq chiqarsa, bu yog'ini ko'rasizlar. Shu uchun do'stlar, hoziroq Maqsud tezroq montaj qilib chatga hamma yozib tashlasin, chunki shunda tezroq video chiqadi. Va Telegram kanalga obuna bo'ling, chunki video aynan qachon chiqsin birinchi bo'lib Telegram kanalda e'lon qilib, undan keyin YouTube'ga qo'yamiz va qolganini jo'nab aytamiz. Shunaqa do'stlar. Давайте, ana endi bo'lmasam biz ham efir yig'ishtirib so'nggi kirishamiz. Gambit Let's go. aka, iltimos. Men san Bo'ldi, bo'ldi. San mantar. Bo'ldi, keyin opa Isqoq. Baram. Bo'ldi, bo'ldi. Короче, videoni ko'ring, bo'ldi. Efir tugadi, hammaga rahmat, chasini yaxshi ko'raman. Yangi video, Darkin. Ne chiqsam? 4 chiqsam, tez kunda. Pangani. Qayerda, qayerda, стоп, qayerda? Efir o'chiroq.